25. Oh deydi, mard. Mardlik ham oh deydi. Shu mardlik bilan san ikkalang WhatsApp bo'lib ketaymi? Mani ham deydi. Voy bila, mardlik mani ham deyapti. Ikkalang WhatsApp bo'lib ketaymi? Ne, WhatsAppga kayf qilmayman, Odil, bilasan-ku mani. Sanga bersam kayf qilaman. Bir marta sikkaningdan beri siktirgim kelyapti, Odil, senga. Ya, jimay, ye, ye. O'chi. Bo'ldi, hozir 5ga 1 qilib keldim deydi. Uni ham sikaylar, mani ham siktirgim kelyapti, unday gapirma. O'sha doktordan eshitib O'tganda qoldim. bitta vitamin o'g'il bola o'ttaqlarim ham ko'pda, bitta o'g'il bola o'ttag'im bittasi bilan yotgan ekan, bilar deb qo'ya, ha desam, haligi bilan yotuvdim, amiga ikki baklashka pivamdan bir pachka sigaretni olib kirib kelsang, chekib o'tirib chiqsa bo'lar ekan sizga deydi. Tug'magan, tug'magan. Parvarish qilishga bog'liq bo'lsa kerakda. U ko'p пробег i ko'p bo'lib ketgan, пробег i ko'p Nima bo'lib degani? ketgan, u ko'p yurib yuborgan, kelsa 5, kelmasa 15 ishlatib yuborgan. Organizmga bog'liqda u, organizmga bog'liq, organizm haligi, bilmasam yana. Qarang, Ko'p buni ham sikkan akalar, nima organizm deysiz? badan bir xil osiliq badan bo'ladi. Salga bunday nima, badan yumshoq, osilaydigan badan. Shunaqa insonlar shunday bo'lsa kerak. Oddiy mana mammani ham ikki turi bo'ladi, Shabon. Kiyik bo'ladi, itemchi bo'ladi. Itemchi bunday osilib turadi, bunday osilib pastga qarab turadi. Mana men uchta tuqqanman, mana bezim bor hali. Itemchi bo'ladi, itemchi haligi bir o'zini yo'qotib qo'yadida, u emchi haligi o'zi bitta tuqqandan keyin borib bir 50 yoshga kirgan mammaga o'xshab ketadi. Hali Ha, qiz qidirib yuribman dadamga, xotin qidiryapman. Ta'tdi taymaysan, baxtli yaxshi sharoit qilib beraman sizlarga, xudo xohlasa. Мен ертең Бекханның тойына барамын. Ha, o'sha yerda uchrashtiraman. Bekxon to'yida sen bilan dadamni yuzlashtiraman. Bo'ladimi? Сен де боласың ба? Suzishni bilasizmi? Suzishni. Suzishni. Suzish nima? Suzish Bakira. Nima u? Nima degani? Ha. Ha, tojikcha suzish degan nima degani, aytvoringlar. Suzishni bilasizmi? Suzish. Suvga sakrab suzadi-yu. Obuzi, obuzi. Habozimi? Ha, obuzi. Mani ko'rmorim zo'r habozi qiladi-da, mana bunaqa qilib kuchukcha. Kuchuk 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 bunaqa. Ha? Ha, lantani urish qilasan, ikkita qo'lni mana bu yerga tortish qilasan. Ha, bo'zi shunaqada, o'xi. Habozida bu ham. Damshni. Damshni.